رسول الله حبيب الله نبي الله شفيع الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Qarındaşlar, biz bugünkü söhbetimizni Allah subhanahu ve ta'ala'nın Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala amma ba'du. Qarindoshlar, bizning bugungi suhbatimizning asosiy mazmuni yaxshi o'ylash, yaxshi qarash, boshqalar haqida yaxshi o'y fikrlarda bo'lish, texmi aniqroq degan vaqtimizda boshqalarni yaxshi gumon qilish haqida. Endi bizning bugungi suhbatimiz 3 asosiy çoğun məzmunni çördüge asaslı buludu. Birisi, biz Allah subhanahu ve ta'alaga qandaq şekilde yaxşı oydu bulumuz. Yani Allah ile boğan özümüzün alaqasını qandaq şekilde düşünümüz. Özümüzden ikincisi, özümüzden mümin qarindaşlarga qandaq yaxşı oy fikirlerdi bulumuz. Üçüncüsü, özümüzge qarta qandaq oy fikirlerdi bulumuz. Bu hakkında biz muşunu çördüğü asasda bugünkü söhbetimizni devam kılımız. Ameliyette biz bayatın degenimizdek başkalar hakkında yaxşı oy fikirde buluş, yaxşı gumanda buluş, yüzbege işlerinin yaxşı tarafını oylaş, İslam'ın büyük güzel ahlaklarının birisi. İctimai cemiyetning inoq muqim bo'lishininki, yemirilmaslikninki asosiy qismidan birisi. Buningda biz gapimizni avval biz bayatın degandek 3 turga bo'lingan bu mazmunning birinchi turidan boshlaymiz. Ya'ni kishi Robbi bilan bo'lgan o'tirdagi aloqaga qarata qanday o'y fikrda bo'ladi. Kishilar ishida bunun da haddidan ziyade mübalağa qilib Allah subhanahu ve ta'ala'nı belgilengen dairden aşkan şekilde yaxşı gumon qilib, yani bu üzrən bo'lgan alaqasını amel ibadetke, Allah subhanahu ve ta'ala'nın ta'limatlarını icra qilish, ado qilishga sal qaraydigan bir bölük kişilerimiz var. Yani şu derecede bula meseleге yaxşı qaraydı ki biz nima ish qilsak Allah subhanahu va taoloning bandasi biz. Allah benden meni qandaq o'ylasa, men qandaq qarasa, men shundaq degan. Biz Allah subhanahu va taologa yaxshi qarashda, yaxshi o'ylaymiz, yaxshi gumon qilamiz, bizni mag'firat qiladi, bizga rahim qiladi deb bu darajada haddan oshgan bir shaklda Allah'ın ta'limatlarini, qil deganlarini, qilma deganlarini tatbiqlamay, uyg'unlamay o'tib ketadigan bir kishilar bo'ladi. Endi buning qarshisi yana bir tarafida Allah subhanahu va taolodan butunlay umidni uzib, men degan jinoyatchi, men degan gunohkor, uni qilmadi de qildim, buni qildi de qilmadim, endi mening ishim tugashdi, mening ketganim ketgan, men mushu paytda dunyoda o'zimning qilganini qilib olishim kerak deydigan ümidini üzüp Allah subhanahu ve ta'ala'nın bu bendeki bakışlarına nispeten yaman qarashda, yaman ko'rashda bo'ladigan bu ikkinchi xil turdagi kishilar bor. Bu ikki xil turning o'tirida biz endi, yani bizning jamiyatdagi bugun hal qilmoqchi bo'lgan narsa mushu yaxshi o'ylash, yaxshi gumon qilish, yaxshi qarashda bo'lish, yaxshi o'y fikrda bo'lish temasidagi birinchi cho'ng mazmun bende bilen Allah'ın o'tirdagi aloqaga qarata qanday qarash kerak, qanday fikrda, qanday o'yda bo'lish kerak masala haqida biz mush ikki turli kishilarning o'tirisida qilig'liq. Ameliyatda bunun ichidagi eng yaxshisi biz bayatni tilg'agan ikki turning o'tirdikisi.
Chunki birsi birinchi turdikilar Allah subhanahu va taologa nisbatan, Allah subhanahu va taologa nisbatan yomon qaraydiganlar. Ya'ni umidini o'zib Allah meni kechirmaydi hamda mening ishim tugash deydiganlar bo'lsa, yana bir turisi saddalaja, ya'ni saddalaja degani masalaning tigini tushunmasdan favqulodda chegirdan bizga belgilangan doiradan halqan shaklda yaxshi o'ylab ketadigan kishilar. Ya'ni jannatni hech bir sababsiz, amalsiz, badalsiz kutadigan kishilar. Bu amaliyotda bir sodilik. Jannatning tasviri, bizga berilgan tasviri o'ncha oddiy o'rin emas u jannat. Uning insonga berilgan cheki, kengirligi osmon zimincha bo'lgan. Osmon zimincha o'ylasak bo'ladi hamda uni. Chuqum bu darajadagi bu jannatga erishish uchun biz qanday qilishimiz kerak? Tatbiq qilishimiz kerak. Bizga berilgan ta'limotlarni Allah tur degan yerda turishimiz kerak. Allah halal qilganni halal qilishimiz kerak. Allah harom qilganni harom qilishimiz kerak. Islomni oilamizda, xizmatimizda, hammasida amillashtirishimiz kerak. Bilimga yurish qilishimiz kerak. Halal haromni, demak, nurg'un vazifalar bor bu yerda. Biz jannatga kirish uchun nurg'un vazifalar bor. Bu vazifalarni amaliy o'tirib olib chiqqan vaqtimizda, urilgan vaqtimizda biz to'g'ri yo'lda bo'lgan bo'lamiz. Bu o da kadar sadilik bilan, ya'ni masalani o shaklda oddiy tushunishlar erishadigan jannat yo'q. O shaklda jannatning tasviri bayatın deganimdek osmon zimincha kenglikidagi jannat. İnsan aqallisi bir ko'ngildagidek bir xizmatga erishish uchun boshlang'ichni o'qiydi, o'tir maktabni o'qiydi, to'liq o'tirni o'qiydi, oliy maktabni o'qiydi va qatlam palampay eng yuqori unvon darajalarga erishgandan keyin andakin erishdi u ko'ngildagidek xizmatga. Bir odamningki aksi o'ylagan taqdirda nima deymiz uni biz? Ahmoq deymiz ham deydi. Men eng yaxshi xizmat, eng yaxshi unvonga erishsam bo'ldi degan odamning dastlabdagi besib o'tishga tegishli qalam bosqichini basmığını da biz onu ahmakane oydab oylaymiz hamda. Tabiiyki o osmon ziminchi cennet bikağı kelmaydi. Bakalık kelmaydi, sebepsiz kelmaydi. Sen talimatlarga boy egmey onu uyg'unlamay turib kelmaydi o. Halal haramdan qaçıp to'xtamay turib kelmaydi o. Allohdan yordam talab qilmay turib kelmaydi o. Ölümden keyin nima yuz berdiganligini bilmay turib bu favqulodda bizning avam kishilarimizning arasida tarqab ketgan bir sodilik. Ya'ni Alloh haqida bular g'ayri fikrlarda bo'ladi. Yaxshi fikrda bo'lish nomi ostida g'ayri fikrlarda bo'ladi. Bu bir yaxshilikdan bishorat emas. Sura Fatihning 6-oyatida az-zannina billahi zannas-saw alayhim dairatus-saw. Allah subhanahu wa ta'alaga nisbatan to'g'ri qarashda bo'lmaganlarga nisbatan yaxshi oqibat olmaydi. Unda bo'lgandan keyin biz Allah subhanahu wa ta'alaga nisbatan yaxshi qarash uchun, ya'ni yaxshi o'y fikrda, yaxshi gumonda bo'lish uchun bizning kelgusida Alloh bilan uchrashgan vaqtimizda yuzimiz yo'ruq bo'ladi. Alloh bizning gunohimizni kechiradi, bizni mag'firat qiladi, bizga rahmat qiladi deb o'ylashimiz uchun çoxum aldın ala bunun hazırlaşqa tegishli şartlarini hazırlaşışımız, besishqa tegishli qadamlarni besishimiz kerak. Unda olmagan vaqtda biz bir ahmaq, dötdün boshqa narsa emas. Hech bir sabab qilmasdan natija kutadigan, hosul termasdan, ya'ni urug' ziraat termasdan hosul elishni o'ylaydigan dört odamdan boshqa odam demaymiz buni. Endi mushu mazmunda yana azroq cho'nqurlab kirsak, bizning hayotimiz nurg'un musibatlar bilan, nurg'un xafliqlar bilan to'shqan. Ba'zilarimiz bir mezgil yaşagan xushal hayotimizdan keyin tasadduqiy bir xil xafliqlarga duch kelamiz. Bir mezgil yaşagan bay-bayasha turmushimizdan keyin bir xafliq, kambag'allik turmushlarga duch kelib qolamiz. Tuyuqsizlar bunday ahvolni har hayotda yuz beradi. Bir mezgil yaşagan tinch turmushdan keyin xavfsizlikka to'lgan qo'rqinchli bir xil turmush bizni chirmiyotdi. Bunda vaqtlarda biz ko'p hollarda o'ylab qolamiz. Men Allohga nima gunoh qildim deydigan, ya'ni bir xato bir tushuncha.
Dal mushu vaqtlarning o'zida yani eng musibatlik, eng xafalıqliq, üstümüzge besim qat-qat kelayotgan kunlarda bu Allohga nisbatan mushu ishtimi bir hikmet var degandek yaxshi qarashda bo'lish, yaxshi o'yda bo'lishmi biz bugun mana hozirgi mushu suhbatimizda sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi bo'lgan Allohga yaxshi o'y fikrda bo'lish Timizning tahtiga kiradigan bir nemumavi bir mazmun. Masalan buning bir misoliga kelsak, Aisha radhiyallohu anha haqida to'qilgan tuhmatlardan hammalarning xabari va hatto bu haqda sura Nurning 11-oyatidan boshlab bir muncha suralar tushgan innallazina ja'u bil ifki degan shaklda Aisha radhiyallohu anhaga nisbatan bir tuhmat choplandi bilamiz. Eng qimmatlik bir holatiga choplandi u tuhmat. Ya uni yanchiqcha o'g'ri demadi. Ayol kishiga nisbatan eng qimmatli taraflarida choplandi bu tuhmat. Aisha radhiyallohu anha mush tuhmatning oldidan turolmasa, qo'polmasa, tugashdi degan gap. Ayol kishining butun izzati shu, sharafi shu. Aisha radhiyallohu anha mushu voqeada mushunda tuhmat choplangan bu bütün palaket, bütün xafalık, bütün musibatning hammasi amaliyotda Resulullahga kelgan bir musibat endi bu. Chunki Resulullahning ayoli, Resulullahning oilasi, ayolining sharifi Resulullahning sharifi, oilasining sharifi Resulullahning sharifi. Bu naqadar bir og'ir musibat. Bizning bashimizga nurg'un musibatlar keladi. Nurg'un gap so'zlar bo'ladi, nurg'unlari ayiblaydi. Masalan, undan boshqa men bayatım degandek nurg'un iqtisodiy jihatda qiyinchilik keladi. Bu turib-turiblam bizga bu ruhiy jihatdan bisma kelib, ba'zi turib yolg'iz yig'lig'imiz keladi. Nimishqa men bunda ish amaliyotda mashta ishladimi, oqibatning xayrlik bo'lganlar haqida umidni uzmaslik kerak. Bayatni o'qigan oyatimda nima deydi Alloh subhanahu va taolo? Innallazina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum. Bu bunchalar tuhmatni siz yomon deb o'ylamang deydi Alloh subhanahu. Chunki buning bir hikmati bor. Alloh subhanahu va taolo masalan shu voqelikni tilga olsak, mu'minlarni shu yerda sinidi. Mu'minlarning hammasi bu voqelikka nisbatan yaxshi ko'z qarashda bo'ldi. Oishani yaxshi gumon qildi masalan. Unda yomon ishni qilmoqlik deb o'yladi. Mu'minlarning ichidagi iymoni ojizlar va bir qism munofiqlar bu yerda yomon qaradi. Cho'qim bir ish bor. Nayt inchikki bir masala, Allah subhanahu va taolo shu oyatning oxirisida nima deydi? La tahsabuhu sharran lakum. La tahsabuhu sharran lakum. Buni yomon o'ylamanglar deydi. Masalan, mushta bir ish orqali nurg'un masalalar oydinlashdi, nurg'un ahkomlar o'tirg'i qo'yildi. Oxirida Alloh subhanahu va taolo oyati karima orqali Aisha radhiyallohu anhani aqlidi. Bir bilik odamlar o'tirg'i chiqdi shu maydonda. Shunda pas deydiki, mu'minlar orasida gap taqtiqi odamlar o'tirg'i chiqdi. Mu'minlar kimning qanday odam ekanligini shu vaqtda uqib oldi. Bu bunda bir ahamiyati bor, masalaning ahamiyati bor. Demak, bu Alloh bilan bo'lgan bandaning o'rtadagi aloqada, mayli yuz beradigan atrofimizdagi masalalar diki aloqa olsun. Masalan, bayatligimda qiyinchilik, musibat, xafalık, tuyuqsiz kelgan balo ofatlarda Allohga nisbatan bo'lgan bizning qarashimiz olsun. Yoki kelgusida qiyomat kunida oxiratda Allohning bizni mag'firat qilish, qilmaslik masaladagi Alloh qo'ygan qarashimiz olsun. Bu yerda sadilarcha qarash asla qabul qilinmaydi. Hech qachon Alloh subhanahu va taolo bikoh mag'firat qilmaydi. Bizning mag'firatning sababi bo'lishi kerak. Cho'qim Allohning bizga rahmat qilishining oldin a'lo qiladigan bir taqozolarini qilishimiz kerak. Hadislarda kelgan duo shariflar bizga nima deb o'rgatyapti? Allohumma arzuqna mujibat rahmatik va azaim mag'firatik. Duo bizga o'rgatyapti buni. Biz hatto duo qilgan vaqtimizda rahmatingni, mag'firatingni deb duo qilmay, rahmatingning nimalarini, oldin muqaddimalarini, sening mag'firatingga erishadigan ishlarni bizga nisb qilsa, biz oldin a'lo bir ishlarni qilishimiz kerak Allohning mag'firatiga erishish uchun. Oldin a'lo Allohning rahmatiga erishish uchun bir ishlarni qilishimiz kerak biz. Hech qanday bir tirishchilik ko'rsatmasdan, hech qanday bir ish qilmasdan, ko'ngil bo'lmasdan. Masalan, bir odam
bilim üçün yügemesin, hiç kaçan o adam çoğun alim, doktor, profesör olup kaldığı iş yok. Hiç kaçan onda diploma erişenmeydi. O bir ahmaklık, onu oylaşının özü. Tabii ki o akalli bir işladı şunda oğan yerde asman ziminden büyük oğan, asman zimince oğan cennetini bir sebepsiz, hiç kadar bir tırışmasın, altın ala bir işine kınmasın, izleşinin özü çoğun bir ahmaklık. Bu sağdılarca Allah'a yaxşı kumanda olur. Şunu dedik, Allah subhanahu wa ta'ala'a ben de öyle boğan alakası da qaraşdı buluşunun iki xil tarafı var. Birisi yaman gumanda buluş. Bu tabii ki bu hata. Bunun hatalıqıda gap yok. Endi yaxşı qaraşdı buluş, yaxşı guman qilishning mu bir tarafı var. Yani ölçümü var onunki. Hele sadılarca bayatımız degenimizdek hiç qandaq bir onun layaqatlı iş qilmasdan, onun bir aldın qala qadamlarını almasdan, onun şaraitlerini hazırlamasdan Allah meni keçirdi dese. Yoki olmasa başka şekilde oylasa bu satılık olurdu. Bu dinning biz gözetken talimatı emas. Ondan keyin biz bugungi darsimizning mazmunini 3 ga bo'lgandik. Birisi shu yaxshi gumon qilish, yaxshi o'yladi bo'lish haqidagi mazmunni Alloh bilan bandaning o'tirdagi qarashlarga ayırgandık. İkincisi, bende bilen bendenin oturdaki muamelalarda, yani mümin, özünün qerindişine nisbeten qandaq oyladı buluş meselesi. Mesela qerindişimden bir iş yüz berdi bana nispeten. Ben çokum bunu güzel şekilde düşünüşüm gerek yani. Çokum bunun bir tarafı var. Çokum bunun bir özrüsü var ya ki. Bana tuyuksuz bir narsa dep kaldı. Bu gap qarmaqqa meni sel qalbimni qirdi. Mesela qalbim sel jarohatlendi bu gapdan. Ama ben o'ylashim kerakki, cho'qim bu gapning maqsadi boshqa. Mana bundan niyati demedi. Mana buning o'zi biz hozir mu'min bilan mu'minning o'tirdiki bo'lishga tegishlik yaxshi qarash, yaxshi o'y fikrda bo'lishning misoli bu. Mana bir gap bor. İltemis li akhika uzran walau 70 marra. Qerinning nisbatan 70 qitim bo'lsin özür ver deydi. Yani qilgan ishlarda sen to'g'ri deb qaramaydigan, xato deb qaraydigan bir ishlari ko'zingga ko'rinib qolsa, bir özür ista uningga. Mana buning o'zi yaxshi gumon qilishning qatoridan. Amaliyotda bugungi kunda insonlar ham deymiz sosyal medialarda, yani ijtimoiy taratqularda o'zini yuşuraladigan bo'g'achqa qalbidagi dardlarning hammani şöyle töküvatıdı. Başkalarına nispeten her xil yaman gumanning ta'siri şu sosyal medyalarda, yani ijtimoiy taratqularda bak o'zining unumini ko'rsatwatydi. Birisi-birisiga nisbatan hujum qilishlar, birisining yaman gaplarini qilishlari, masalan, birisi bir narsa yozdi, uningda bir yozgan narsa deganda, bir yozma deganda yozuvchi o'zining maqsadini o'zi ifodalayolgan en yaxshi yo'lda ifodalaydi. Ama şunda adamı onun ifadeleyenmey qolgan bir tarafları buludu yazmalarda. Ya ki cemiyet yüz bergen bazı işlerde insan üzdeki hem işini başkalarına çöndürüp bulanmaydı. Başkalar bununla yıraktın nazar taşlap, yıraktın küzütüp, yak o yazmadaki meselelerini özü oylayan şekilde düşünüp karşı tarafını şu boyunca oylaplan. Onun karşı yazmalarda bir narsalarni yazadigan, yani başkalarına nispeten şahsiyetiga tegadigan, onunga azar beradigan, yani fakat bu nima desa, amaliyotda qarshi taraf shu gapga loyiq yoki loyiq emas. Yani yomon qarashning başkalarına nispeten. Bunun neticesi bu amaliyotda. Ondan keyin üçüncü türü, yani şu yaxshi başkalarga qanday qarash, qanday o'y fikrda bo'lishning üçüncüsü inson o'ziga nisbatan qanday o'y fikrda bo'lish masalasi. Biz bu oyatda Allohga yaxshi qarashda, yaxshi o'y fikrda bo'lamiz dedik. Yani biz Allohning bandasi, bizni Alloh mag'firat qiladi, biz tirishimiz, yaxshi amallarni qilamiz, Alloh bizni kechiradi dedik. Qerinishimizga nisbatan qerinishimizni yuz bergan har bir ishlarda, qerinishimiz degan har bir gap so'zlarida cho'qim yaxshi tarafini o'ylab qilg'iliq, yaxshi tarafini o'ylab deglik deb yaxshi tushunadigan bo'ldik. Hamda o'zimizga nisbatan yaxshi qaramdiq yoki tanqidiy nazariya bilan qaramdiq degan bu nuqtaga kelgan vaqtida tabiinlarning mundaq bir gapini akilishni to'g'ri topdim. Tabiinlarning birisi deydi, men 40 ga yaqin sahoba bilan uchrashdim deydi. Ularning hammasi
o'zini munofiq deb o'ylaydi ekan deydi. Ya'ni masala ne bu munofiq muomalati sahoba? Yo'q, Allohning buyukligi katta. Masala intayin büyük. Belki aqida intayin büyük. Aqidaning talablari intayin cho'ng. Ammo biz shu ahdilashib kirgan bu to'xtam, imoniy to'xtam. Biz topshirib olgan shu Allohning ta'limotlari bizning qilayotgan ishlarimiz bilan farqli yani. Allohning ta'limoti, dinning ta'limoti, bu aqidaning ta'limoti bizning amaliyatimiz bilan farqli qo'yg'achqa, sahobalar bu yerdagi zo'r farq yuzidan men Allohga ahd bergan bir odam, Allohning ahdisiga kirgan odam, lekin joyida qilolmayapman. Imonning talabi moitdi, qilolmayapman. Men eg'izim bilan amaliyatim o'xshamay qoldim. Men munofiqman deydigan bir xil ifodada. Adam inson o'zini mushta bir tanqid qilib turish kerak yani. Men buni qilyaptim. Men degan eng nochisi emas. To'xtab tura. Asli menga tushgan vazifa nima edi? Mening ustimdagi vazifa nima edi? Men hozir qanchalik qila oldim? Ammo mening qilganim, mening asli ustimga tushgan vazifaning xililla farq bor ikkisining o'rtasida. Men bu vazifani joyida ijro qila olmadim. Men munofiq bo'lib qoldimmi? Hey, deydigan bir xil tuyg'u bilan yashagan sira inson taraqqiy qiladi, yuksaladi. Chunki u o'zliksiz tirishidi, mushu tuyg'uning turtkisida. Amaliyotda inson o'zidan qanchalik xotirjam bo'lgansa, biz degan qilyaptik, biz degan manda ishlarni qilyapgan yoki bizning qilayotganimiz ajoyib bir ish degandek xotirjam bo'lgan sira Allohning e'tiboridan tushidi u. Demak, qarindoshlar, bugungi suhbatimizning mazmunini bir xulosalasak masalan, biz bayatni dedik, boshqalarga nisbatan yaxshi o'y fikrda bo'lish uchga bo'lgan bo'ldik. Birisi Alloh subhanahu va taologa nisbatan yaxshi gumonda, yaxshi o'y fikrda bo'lish. Bizning mu'min qarindoshlarimizga nisbatan yaxshi o'y fikrda, yaxshi gumonda bo'lish. Andiki o'zimizga nisbatan yaxshi o'y bo'lib qolmaslik. Aslo va aslo. Bu o'zimizdan mag'rurlanishga, o'zimizdan da taajjublanishga boradigan bir ahvol. Bu 3 turga bo'lgan bo'ldik hisobda. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bir hadisi quddusida, Abi Hurayradan kelgan muttafaqun alayhi hadis. Mushu yaxshi o'y fikrga bo'lishga munosabatli taraf bo'lg'achqa akilyapman bu hadisni, muttafaqun alayhi hadis. Alloh subhanahu va taolo mushu hadisni nima deydi? Ana inda zanna abdi bi. Men bandamning menga ko'z qarshidagidekman deydi Alloh subhanahu va taolo. Bandam menga qanday qarasa, men shunda. Ya'ni demakchi o'g'ini bu yerda. Bandaning Alloh subhanahu va taologa bo'lgan qarishi asosiy o'rinda. Tabiiyki, boshqa yaxshi ko'rmagan yaxshi ko'rib bo'lmaydi. Masalan, falon yaxshi ko'ramsiz desa, masalan bir misol olsam mendan. Voy, meni yaxshi ko'rma. Shunga o'xshagan gap. Banda o'zini Alloh subhanahu va taologa nisbatan ubudiyat majburiyati va bandachilik majburiyati va banda deb qarab, Alloh subhanahu va taoloning ta'limotlarini joyida ijro qilsa, buyruqlarni joyida ijro qilsa, halol haromdan qashda tursa, Allah subhanahu wa taala o bendiga shu ko'zdan qaraydi. Ammo banda, men bu dunyo degan shu deb dinsizlarcha men dunyoda boshqa ishni tunmayman. Dunyoda insonman, yaratildim, tug'ildim, o'laman, tugayman desa, Alloh uni shu paytda tashlab o'tadi. Demak, banda qanday bo'lsa, Alloh u bandaga shunday muomala qiladi. Buning tafsilotiga qarasak, hadisning oxirisida ana ma'ahu إذا ذكرني فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. Yani benden beni eslise, bir noktada tercüme ait adli tercüme. Ben onu esleyme davatı dediğin onun mezmunu da. Yani müşekkeyen vaxtıda benden beni eslise, konuda eslise, ben onu esleymen deydi. Ondan sonra bendinin Allah'ını esleşe qandaq oludu. Allah subhanahu wa ta'ala'nın bendini esleşe qandaq oludu. Yani bu yukarıdaki biz oy fikirde buluşlan bir münasebeti tabii ki var. Münasebet var mı yok mu deb sorarsa tabii ki var. Ya'ni benden beni eslese deganning o'zi benda Allohga qandaq ko'z bilan qarasa, Alloh subhanahu va taolo bendaga shunday ko'z bilan qaraydi. Ya'ni benda qanday muomala qilsa, Alloh shunday muomala qiladi. Tabiiyki bendaning Allohga qo'ygan muomalasini misolga olsak, benda o'zini Allohning bandasi deb qarasa, Allohni o'zining Robbi deb qarasa, bu dunyoga meni akeldi, yo'qdan barib qilib
Men üzemning rizqlarini üzem teyip yemeydiğen vaqtda bana hiç bir emgeksiz, men hiç qanday küçüm estin, bana rizqni anamның quzquda olsun, eksip olsun etkizip berdi. Men çoğuğa vaqt olsa bana üzemning rizqini teyip yelgüdek güç kuvvet berdi. Dünyada bana keraklik, bana lazimetlik bütün narsalarni men yaratılışdan ilgirilama dünyaya hazırlab berdi. Allah bana Rablik, rububiyet hakkımni to'liq ado qildi. Ya'ni Alloh menga ajoyib ne'matlarni berdi. U yüzden mening bandichilik qilish majburiyatim bor deb qarab Allah subhanahu va taoloning ta'limotlarini uyg'unlasa, bu bandining Allah subhanahu va taoloni asligan bo'ladi. Endi bandi mush ishlarning hammini qilganida Allah subhanahu va taolo bandini aslaydi degani bandiga kerakli narsani beradi. To'g'ri, banda inson dunyoda har xil yashaydi. Ba'zi shaqiy yashaydi, ba'zi sa'id yashaydi. Ya'ni ba'zi dunyoda xushal-xuram, o'zining kimligini, qanday shaklda yashayotganligini bilgan, aql idrokat bilan yashaydi. Ba'zi o'zining tuymagan asosda, o'zining kim, qanday yashayotdi, bu yerga ketib nega boradi, buni bilmagan asosda, ya'ni ikki putlab mangan holatidan boshqa holatda insonga o'xshamaydigan shaklda yashaydi. Allohning bandini asligini dal bandiga aql idrokat vergan. Nurg'un ne'matlarni beradi. Nurg'un ne'matlarning ichidagi aql idrokat, ya'ni buni arabchada biz buni hikmat deymiz. Alloh subhanahu va taoloning eng cho'ng bizga berilgan nimasi ne'mati, bizga bergan ne'mati. Aminlik urdi bizga masalan, xotirjamlik, rizqimizni keng qiladi. Bularning hammasi banda Alloh subhanahu va taoloni asligandan keyin Allah'ın bendinin esligin oldu. Mesela Sure En'am'larda bu hakta فَاَيُّ الْفَرِيقَيْنِ اَحَقُّ بِالْاَمْنِ اِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمًا اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ. Mesela bir misal. Allah hakiki iman eytip, onun imanıga zulümünü arlaştırmağanlığa, başka şirkini arlaştırmağanlığa eminlik var ve hum yuh muhtedun. Doğru yolunu tepip, bunda işlerinin mahiyetini bilip, akıl, idrakı bilan yashaydiganlar shular deyapti Alloh subhanahu. Aminlik mesela xotirjamlik. Degandek aql idrokat bu ajoyib bir ne'mat masalan. Yana bir hadis qudsiyda Abi Said al-Khudri radhiyallohu anhudan kelgan hadis qudsiyda inna buyuti fil ardil masajid. Mening zimindagi uyim bo'lsa masjidlar. Agar ular ziyorat qilsa, ziyorat qiluvchilar, avod qiluvchilar shu uyda tahoratni elib, meni ziyorat qilgan bandaga xo'sh muborak bo'lsin. Yapılab ziyaret kılınğıcı ziyaret kılgıcını hürmetleş haktır. Yani Allah subhanahu wa ta'ala bende Allah'ını eslese Allah bendini esleydi dediğini bizge ikram kılıdı, bizge nimetlerini ata kılıdı. Yani hikmet veriyordu bizge. İnsan bu hikmet arkalık, bu akıl arkalık, bu idrakat arkalık dünyada hem işten bir taraf kılalaydı. Düşmanından galip kilerleydi mesela. Özünün hayatını çeklik, iqtisadi çeklik olsun mu, baxt saadetke aylandıra alaydı mesela. Özünün ayarı ile baxt his qila alaydı. Aks taqdirda olib qalsa, onun qanchalik mal-mulk olib kelsin, yoki qanchalik go'zal, yaxshi ayol olib kelsin, uning oilasidan baxtsiz ayol olmaydi, aql idrok olmaganida. Şuna Kur'an'da Allah subhanahu wa ta'ala Sur Baqara'nın 269. ayetinde ve men yu'tal hikmete qandaq adamga hikmet yani donolik, aql idrok berilsa faqat utiya khayran kathira. Aql idrok berilgan odamga nisbatan butun narsa yaxshilik qaylanadi. Dedikki boya misol sifatida u odamning oilasi iqtisodiy kamchilik olsin, baxtli oila bo'ldi. Ayoli normal ayol bo'lib qolsa, eng solih ayol bo'ldi o'zining aql idrokati bilan. O adam nöbet yaşayotgan turmuş muhiti qanday olishini qat'iy nazar o adam aql idrok hikmat olib qolsa ash turmush eng go'zal turmushga aylana oladi. Eng go'zal turmushga. Men takrorlasak ana shu Alloh subhanahu va taolo fazkuruni azkurukum. Yani sizlar meni aslanglar, men sizlarni aslayman. Sizlar meni namozda aslanglar, men sizlarni aslayman degani uning idrok masalaga aql hikmat berma, sizlarga ne'mat aminlik ne'matini berma masalan. Sizlarga xotirjamlik berma, sizlarga nisbatan solih ayol berma. Demak, bütün ne'matlarning hammasi bizning Allohga bo'lgan muomalamizga bog'liq masala. Istaqimu va lan tuhsu. Sizlar to'g'ri yo'lda manglar.
sanab bulanmaysizlar bergan ne'matimni da'vat Allah subhanahu va taala. Sanab bulanmaysizlar. İnsanlığa tinchlik, kelgusiga nisbatan go'zal qarash, shaxsiy xarakter, insonning kuchli xarakter masalan, to'g'ri bo'lgan tasarrufat, tinch uy, solih bo'lgan ayol, yaxshi bolalar masalan. Bunda oila bir vazifalik oila bo'ldi bu. Normal oila emas, yashab, ulab tugaydigan oila emas. Yep içplam ötküdüğün aile emas bu aile. Sonunda olsun dünyada neçe milyat insan var. Künüge neçe milyon insan doğulup neçe milyon insan ölüşü mümkün. Hiç kiminin çatığı yok. Çünkü neymiş için? Çünkü insanların köpüncesi biz bayatlı degendek yep içip dünyaya kelip doğulup yaşap ütüp ölüp tükeydiğin insanlar. Hiç dünyada bir izni yok. Vezipelik aile emas yani. Bularning hammasi amaliyotda bir insonga berilgan bir idrokatning, bir ne'matning bir natijasi. Bularning hammasi bandaning Alloh subhanahu va taoloni aslab, Alloh subhanahu va taoloni to'g'ri tunib, shuning taqozosi bo'yicha bu qilgan ishi va bularning hammasi Allohga bo'lgan tunishining, o'y fikrining to'g'riligi, go'zalligi. Bizning bugungi darsning asosiy temasi bu shaklda yani. Biz nima haqida ketyaptik? Allah'ın, bendenin Allah'a koygan oy fikrininki to'g'rilishi haqida ketyaptik. Allohga koygan oy fikring to'g'ri oldu, ko'z qarashing to'g'ri oldu degan gap. Sen o'zingning kimligini tunding, Allohning kimligini tunuding, Alloh bilan bo'lgan aloqani to'g'ri tushunding va buningga to'g'ri qarading, go'zal qarading, buning taqozosi bo'yicha vazifalaringni ado qilding. Oila bo'lgan taqdirda oila bir vazifelik bir dunyoda nikohga kelgan oila emas. Onun bir yetkizmekçi olan, dünyada kılmakçı olan işi var aile oldu. Bu yüzden sen dünyada o bir kere yep, içip, ülep, tükeydiğin şekilde kelgen insan bulmadı. İnsanlar olsun mümin, dünyaya geldi. Çokkun bir iz kaldırış gerek mümin. Şunun aşkı biz 1400 yıldan keyin mi Seyyidimiz Ömer diyeleyimiz. Seyyidimiz Halid diyeleyimiz. Seyyidimiz Ebu Bekir Siddiq diyelim. Bu asayiş emas bu iz kaldırış. İz kaldırış zor bedel dileydi gayiş. İz kaldırış için sen Allah'ını doğru tunuşun gerek. Allah bilen bo'lgan aloqang doğru tunuşun gerek. Allah için nimish qilishing kerak ekanligini doğru tunuşun gerek. Andan Allah'ның sana nim berdiganligini ham doğru tunuşun gerek. Manda o vaqtda sen şu dünyadaki neçe milyard insanın içinde neçtal adamның qatarı kelaysan. Düşmanning ko'ziga qadalgan mehul olaysan sen. Yani sen addiy raqam bo'lmaysan dunyoda. Aks taqdirda Alloh qo'ygan tunishing to'g'ri bo'lmadi, go'zal bo'lmadi. O'zing bilan Allohning o'tirgan aloqani to'g'ri tunayolmadi. O'zingning nima uchun kelganligini tunayolmading, vazifangni tunayolmading, hayot dunyoning xarakterini tunayolmading. Sen necha milliard sonning ichidagi hech kimning ko'ziga ko'rinmaydigan, sanalmaydigan bir songa aylansan. Sen manchinchi odam bo'lib o'lib ketaversan dunyoda. Nopstatran qap qoladi. Kimlikning burun qap qoladi, ketaversa. Ama sen sansanoqliq odamning ichiga kirish uchun eng avval nereden başlashing kerak? Husnul zan billah. Allah subhanahu va taologa bo'lgan qarashingni to'g'rilashing kerak. Bu qarash go'zal bo'lishi kerak. Bu qarash yani eng to'g'ri shaklda, haqiqiy shaklda bo'lishi kerak. Allah kim, sen kim, buni to'g'ri tuna olishing kerak. Bu bayatdan biz husnul zan yani başka yaxshi o'ylarda bo'lish, yaxshi qarashlarda bo'lishning birinchi mazmuni haqidagi mazmun bo'lgan bo'ldi. Yani Allah subhanahu va taoloning bandaning o'tirdagi Allohga yaxshi qarashini, Allohga yaxshi qarash. Yana bir mazmunga o'tkalsak, bir mazmunlarni kengaytirish uchun bizning yana bir mazmunimiz ham jamiyatimizda umumyuzlik yuz berayotgan, bizga nisbatan az bo'lmagan ba'zi xafalıqlarni keltirayotgan masalalarning birisi bu. O'zaro mu'minlar birisi-birisiga nisbatan yaxshi qarashda bo'lish. Yaxshi qarashda bo'lish. Buning aksi nima? Boshqalarni yomon o'ylash. Ya'ni sen birovlardan, yani bu mu'min qarindishing o'zingninki. Atrofingda birga yashagan odamlar, hammasi mu'min qarindoshlar, birga o'tiramiz, qo'pimiz. Birovlardan hatto bir yaxshilik ko'rib qolsa-mu hatto. Maqranglar, yomon gumon qilishning darajasi shu darajadaki birovlarning yaxshilik qilganini yomon o'ylaymiz. Birovlar mehmonga chaqirdi o'ysiga bizni. O'ysida yetarlik qiyinchilik bor.
Ama bizning hurmatimizni qilib, voy do'stlarim kelibdi, qarindoshlarim kelibdi, savoqdoshlarim kelibdi, ya ustozlarim kelibdi degandek bir ishidagi qizg'inlik bilan, mehr muhabbat bilan balkim oilasining necha kunlik yeydigan tamoq bo'lishi mumkin. Necha kunlik xaylaydigan xarajat bo'lishi mumkin. Sarf qilib seni esil kutib oldi. Sen aslında bu seni kutib olgan bu ziyofatga nisbatan xursand bo'lishing kerak sen unga. Duo qilishing kerak amaliyotda ishchingda. Ammo bizda yomon gumon qilish avjab ketgan bo'lgan nima deymiz? O'ylaymizda uni nerdan pul topganda men qo'y. Masalan-chu, bunaqa. Yoki uning to'g'riliq bir bizga xushomad bo'lmadi. Yoki bo'lmasa bunda yurgan bilan uningmi u yerdan tepishlarga qo'shmamdi deydigan bir yaxshilikning natijasi yomon gumon bilan oxirlashish bo'lyotdi bizning jamiyatimizda. Ondan başqa yani muhim bir tarafi bazı kişilerimiz qo'shbislik ishlarni qiladi. Yani ehtimolli ishlar. Qarmoqqa bir tarafiga qarasa yomon gumon qiladigan, yana bir tarafiga qarasa yaxshi gumon qiladigan taraf. Yani ehtimolli bir ishlar bor. Bu ishlarga kelgan vaqtida biz mas'uliyatni ikki tarafga ortimiz, esingizda bo'lsin. Endi yomon gumon qilishning birlam yo'lliq tarafi bor. Zadi yomon gumon qilishdan boshqa yo'l yo'q. Zadi yomonlik tarafi bilan ko'rsatadigan bir ifoda bor, bir dalil bor bu yerda-chu. Birisidan bir ishni ko'rdik. Buning hech o'ylab, yaxshi tarafini o'ylab yetanmadik. Tamam? Yomon gumon qilsak shu vaqtida bo'ladi. Ammo uning mu tarafini sal turib so'zlaymiz, uning hal qilish chorasini. Yomon gumon qilib uni sesitib, chavosini chiqib bo'libmi bugungi kundagidek. Unda qilish islomda yo'l yo'q. O'zimizning gapiga kelaylik. Ya'ni mushta ishlarda mas'uliyat ikki tarafga ortiladi. Masalan, ba'zi ishlar bor, qo'shbislik ishlar. Yaxshilik tarafga ehtimoli bor, yomonlik tarafga. Bunday ishlarda cho'qim osh ishning egisi atrofidagilarga bayon qilish kerak yani. Masalani oydinlashtirish kerak. Masalan, deyli bir odam o'zining ayoli bilan birga mangdi, kezdi, aylandi, tamasha qildi, masalan, nega bo'lsa, bog'chilarning kezdi, masalan, uni tunuydi, ayol tunuydi, hech qanday masala chiqmaydi bu yerda. Bu yerda hech qanday bir yana bir ehtimolga o'rin yo'q. Mana bir pak-pakiz holat mana. Endi telefonda paranglashdim. Shunda ayoling kirsa, shaqqida telefonning ovozini itib olding, masalan yoki shunga o'xshagan bir shubhilik ishlarni qilding. Bu yerda sen shubhiga boshqalarning yomon gumon qilishiga o'rin qilib qo'ygan bo'lsa. Shu vaqtning o'zida sen atrofingdagilarga kim bo'lsa, mayli ayoling bo'lsin, qarindoshlaring bo'lsin, savoqdoshlaring bo'lsin, bayon qilib o'tishing kerak. Men paloni, men pukuni, menda ish uchun telefon qilib, mana shuni telefon qilyapmiz degan shaklda. Bo'lmaganida boshqalarni jinoyatga solgan bo'lsa, senmi shu jinoyatningki bir taraf bo'lsa. Endi biz yana gapimizni deb kelsak, bir isbotsiz, kuchlik ehtimolsiz boshqalarni yomon gumon qilish, boshqalarga yomon qarashda bo'lish og'ir darajada zulm. Ammo eng tayin kuchli isbot bor. Masalan, bir yomon ishning yomon tarafi ko'rinib turdi. Men yomon yaxshi gumon qildim deb butunlay u ishga parvosiz qarashning o'zi soddilik. Masalaga bu qadar qarash kerak yani. Agar yomonlik ehtimoli faqat bo'lmaganida u degan pak-pakiz inson bo'ladi, biz u haqda yomon gumon qilganimiz og'ir darajada uningga qanday qilganlik, zulm qilganlik. Bu og'ir darajada zulm. Masalan, bugungi kunda oilaliklar birisi-birisidan turib gumon qiladi, masalan. Qarindoshlardan turib hech qanday paket yo'q. Bu og'ir darajada zulm. Ammo birovlaridan aniq masalalar ko'rinib qoldi. Ko'z paqirtib turdim deb o'ylab dalil paketlar. Ya men nega yaxshi gumon qildim deb u ishlar ko'z yumishning o'zi soddilik. Umar radhiyallohu anhuninki bir gapi bor. Men yomon gumon qilibmi ketmayman, mazmuni u gapninki. Yoki anda bek yaxshi gumon qildim deb aldinibmi ketmayman deydigan. Biz bu ikki nuqtaga alohida diqqat qilish kerak. Yani aldanmaslik, ehtiyot qilish. Mana bir gap bor, ehtiros bilan nas bisozgan. Yani ba'zi bir ehtimollar bo'lgan vaqtida boshqalarning bizni aldab ketishiga, ziyankesh ketkizib qo'yishi, atrofimizda yomon ishlarning o'tirib chiqib qarashning oldini olish kerak.
Yani onunla bunu oylab bakımız. Meseleге bu kadar qaraq kerak. Yani delil pakit bo'lmagan holatda keskin yomon gumon qilishga, bosh tarafini o'ylashga bo'lmaydi, ammo delil pakit kunab qolgan vaqtda o'ylashga bo'ladi masalani. Tashvishga bo'ladi, ammo tashvish bizning bugungi jamiyatimiz yuz bergandek shaklda emas. Sal to'xtalamiz bu haqda. Masalan deyli, biz bayatdan qo'sh ehtimollik ishlarni qilgan inson boshqalarga qanaq bayan qilib qo'yish. Masalan deyli, birsimiz safar qilib ketdik. Ayolimiz uyda yolg'iz qoldi. Biz ayolimizning tuqqanlarini, masalan, inisi yoki aksi deganni tapalab qo'ydik hamda falan uyda yolg'iz qolib qoldi. Men safardan kelguncha bir holatni xabar olib qo'ying deb. O ayolimizning aksi yoki ukisi uyga kirib chiqdi. Qo'shnilar tunimaydi, uni bilmaydi. Tabiiyki ular gumonlanadi-da. Iri safar qilib ketdi. Bu uyga er kishi kirib chiqyotdi deb. Mashta ahvollarga duch kelgan vaqtida biz qo'lim qo'shnilarga deyishimiz kerak shuni. Bayan mavamining ayolimning inisi yoki aksi men safardan kelguncha bu o'yning ahvolini bu xabar olib deb qo'yish kerak. Buningga payg'ambar alayhisolatu vasallamning kashdagi bir hadisi bor. Ayoli Safiya bilan masjiddan qaytib turibdi. Ikki sahoba kelib Rasulullohni ko'rib tizlan minib ketdi. Shu vaqtda Rasululloh nima dedi? Shu vaqtda ala rislikum to'xtanglar. Ma'mening ayolim Safiya bint Huyay dedi shu vaqtda. Muşunun öz olan nima desa, masalani bayon qilmaslikning o'zi shu jinoyatda yuz bergan shu salbiyatga nisbatan bir kishilik bizni shirk qilib qo'ydi. Shuni bayon qilish kerak. Bayon qilish ehtimol o'g'ayada bayon qilishimiz kerak. Yine payg'ambar alayhisalom bayon qildiki, "Ma'mening ayolim" dedi. Masalan, bizni birisi bir ishga taklif qildi, ya'ni bir ishga ustimizga vazifa berdi. Ma'lum bir pul bilan ma'lum bir sodni qilib keldi dedi. Onunla naite men yaqin, o menga yaqin, men onun ishini, o menga ishinidu. Shunda bo'lsa-mu, men sodi tugab, men iqtisodiy vazifa tugagandan keyin uningga tek birdan hisob berishim kerak. Buni ma'no manchul oldim, ana manchul oldim, ma'oning taloni, ma'oning isboti degan shaklda hisob berib o'tishi kerak. Bu mu? Ma'lum mezgil o'tgandan keyin yoki shu sodida ziyon chiqib qolsa, qarish tarafninki shu so'qib olgan bo'g'imidi ma'pulni, ya shu azroq meni quyib o'tgan bo'g'imidi deydigan yomon gumonlarning oldini oladi. Shu mujunga o'xshagan masalalar. Bu yerda faqat misol sifatida da'vatimi. Mashta ehtimolli ishlar bo'lib qolgan vaqtida cho'qim ish egisi atrofdagilarga masalaning asli mohiyatini cho'qim oydinlashtirish kerak. Bu orqali shaytonni aramizdan qo'g'layotgan bo'ldi. Boshqalar bizdan yomon gumon qilib, oxirsida yomon oqibatning kelib chiqishining oldini olg'ili bo'ladi. Hamda oyatni dedik, birovlardan gumon qilishga bo'ladi. Qanachaqda eg'ir isbot va vaqtda. Ammo buning yana bir xatarli tarafi bor. Bugun kunimizda keng umumlashib ketgan. Birovlardan biri ishlar yuz berdi. Bunun yamanlık tarafı görünüp durdu. Bazı delil ispatlar var. Yoki şunun yüz bergen bir hatalık inip oturup turuptu. Biz bu hatalıkni tüzütüşte, yani onun hata yaman guman qilishda aladigan birinci qadamimiz avval şunun özüge eskertiş. Şunun özüdün so'rash. Bu en sağlam yol. Qandaqdir bunu ekilib, kishilarning o'ttirda taqib masalani fitnini avutup bunda qilib emas. Bugun kunimizda bir yuz bo'layotgan ishning eng egri masalasi shu. Men bayatning darsining başida, suhbatning başida deb o'tdim. Birisi bir yazdi yoki bir ishni birini qildi. İjtimoiy taraflarga chiqiblar, palani pokoni mundaq qildi, anda yozdi deb o'ttirib chiqib, masalani mu'minlarning o'ttirga yoki umumiy jamiyatda yaydigan masala. Bu faqat to'g'ri ish emas. Bu Qur'oni Karimda aniq qilib yomonlikninki, xatolikninki mu'minlarning orasida tarqalishning eg'ir darajada xatoligini, ya'ni sura Nurning 19-oyatida Alloh subhanahu va taolo innallazina yuhibbuna an tashi'al fahishatu fil ladina amanu lahum azabun alim. Ma oyatni jiqlarimiz unutib qoldik. Ya'ni bu xatoliklarninki, eg'ir yomon xato ishlarninki mu'minlar o'tirisida keng taqilishni yaxshi ko'radigan, xalqning hammasini tashvishga solishni, hammasining kallasini ma'lumotdan qilishni xohlaydigan odamlarninki oxirgi jazosi va lahum azabun alim. Qattiq azob deyotdi Alloh Qur'oni Karimda. Shu bu masalaga intayin diqqat qilish kerak. Ba'zilarga unda desa deyishi mumkin. Davotida ham hozirmi ham. Hey, buni sen bu yerda yoyig'ucha internetga chiqib, bu ijtimoiy taratqularda
hammadan o'tirg'ach tashlag'ucha uzgi desa olmamdi desa, naydi mag'rur shaklda taxnim deydi desa, o bu yazmani o'tirliqda yozgan bo'lsa, o bu gapni avomning oldida degan bo'lsa, o bu gapni ko'pchilikning oldida degan bo'lsa, men nimishqa buning xatoligini yolg'iziyat deyman deydi. Chunki yushirishing kerak sen. Chunki o ikkinchi qitim uni tuzishga fursat berishing kerak. Chunki u xatolikni avomning oldida o'tkazib, uni avomning oldida rasvo qilishning hech hojati yo'q. Chunki u shu xatolikni sen niyat qilgandek niyatda avomning o'tir dedimi yoki bilmay dedimi, sahvanlik dedimi, sen uni o'qimaysan. Allah onun tövbe berishi mumkinki, ammo sizning majnoyiting intayin. Agar Qur'oni Karimda sana berilgan jazo azabun alim. Yomonlikninki, askilikninki, nashayan ishlarninki yoki agar fitna ishlarninki mu'minlarning ichida tarqab, mu'minlarni sarosimaga solishning jazosi Qur'onda aniq bekitildiki, lahum azabun alim. Sening qilgan gunohingninki asla kechirilish tarafi yo'q Qur'oni Karimning oyatiga qaragan vaqtda, tövbedan boshqa shaklda. Şu bugün gündeki aramız birisi-birimizni şu endi internetde hech kim ko'midi bir nuqta alayda eskartib qo'yish to'g'ri keladi. Hech kim ko'midi deb. Amaliyotda ijtimoiy shu yo'lda bir ko'chada ketyapmiz. Ne o'tib qolsa, har xil ziyofatlarda, har xil so'rovlarda bir dastonda o'ltirdi, birisi-birisining chiroyiga qarab, ammo internetga chiqqan vaqtda mening kimligimni u bilmadi-ku deb qarab, o'zining ich bag'ridagini hamma to'kib oladigan, dardidan chiqarib oladigan, hujum qiladigan ahvollar va her bir adam esida bo'lsin, qiyomat kundagi noma amal defteriga bu dunyodagi sahifasidagi narsalarning ko'chirilishidan saqlansin her bir adam. Mush nokta intayin muhim nokta, intayin avj olayotgan nokta, ham kishilar buning eg'ir jinoyat ekanligini unutib qolayotgan, odatdagi bir narsaga aylanib ketayotgan nokta. Chiqiblan birisini ayiblayotgan, chiqiblan birini munofiq deyotgan, chiqiblan birini u andaq bu mundaq debse, bu bek eg'ir masala. Ayette dedi ki, müminler içinde bu xil şekilde meselelerini taqtiş, bu xil derecede fahişe deb atıda o işlerini, eğir yamanlıklarını, eğir işler olan müminlerini bisaramcan kılışının akıbeti levelehum azabun alim. Ayetinin hükmü şu. Şuna birisi-birisimizge hücum kılış asla ve asla doğru emas. Bu iş Allah'ida təklif qilishimning sebebi mesele nereden çıkarılık dese, karşı tarafki bo'lgan oy fikrininki to'g'ri emasligi. Yani bugungi darsimizningki, suhbatimizning asas mazmuni shu, boshqalarga nisbatan yaxshi o'yda bo'lmaganlikning natijasi. Sen agar mu'min qarinishingga nisbatan yaxshi qarashda bo'lsang, yaxshi o'yda bo'lsang, mush ishlarning hech qaysisi yo'q. Abi Hurayra radhiyallohu anhudan kelgan bir hadis bor, Payg'ambar alayhisolamning hadisi, ya'ni inna husna zanni min al-ibada. Boshqalarga yaxshi qarashning o'zi yaxshi qarashning o'zi ibodat da'vatidir. Ibodat. Allohga bo'lgan qarashimizni yaxshilaymiz, tunishimizni to'g'rilaymiz. Buning o'zi ibodat. Atrofimizdagi qarindoshlarimizga bo'lgan qarashimizni yaxshilaymiz, munosabatimizni chinglatamiz, yaxshi tarafini o'ylab yordamlashimiz, nasihatlashimiz o'zaro bir-birimizga. Buning o'zi bir nima ibodat. Esingizda bo'lsin, etrafımızda kafir yok bizim etrafımızda inşallah. Allah'ını tanıgan bir insan, kıyamet günü tanıgan bir insan, kıyamet günü hesap bağlılığını, ceza bağlılığını bilgen bir insan, Kur'an okuyduğun bir insan hatalaşışı mümkün. Belki bir özür suadı. Belki sen hata düşünüp kalgansa. Şuna başkalar hakkında yaman oylaştın ilgiri, yaman guman kılıştın ilgiri, o haqda bir qarorga kelishdan ilgari o'zidan qanoq baqish kerak, so'rab baqish kerak. Bu eng to'g'ri yo'l, ham sog'lom yo'l. Alloh hammalarga sog'lom qalb ato qilsin. O'zaro birisi-birisiga nisbatan yaxshi qaraydigan, yaxshi o'ylarda bo'ladigan, hamkorlashadigan bir muhitni bizga bersin. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.